Aholi bandligini ta'minlash hamda daromadlarni oshirish borasida mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad oziq-ovqat xavfsizligini, shu bilan birga aholini zarur oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini ta'minlashdan iborat. Vazirlik vakillari bu borada Toshkent viloyati, Toshkent tumanida amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdilar. Quyosh nurida toblanib pishayotgan mana bu pomidorlar ostonadagi pishiqchilik fasli yozdan darak. Butun dunyoni o'ylantirgan pandemiya ko'rib turganingizdek, bu tabiat ne'matlariga o'z ta'sirini o'tkazmagan. Mana bu Issiqxona Toshkent tumani Bahor mahallasida istiqomat qilayotgan oilaning ahillikda qilgan mehnatlari samarasi. Hamma aholimiz mana shu dehqonchilik bilan shug'ullanishadi. Hammani xonadan deyarli issiqxonalar bor. Shu issiqxonalarga kimdir pomidor, kimdir bodring, kimdir gul shu hosillarni yetishtirishib, ro'zg'orga ishlatadi. Xalq sotib, bozorlarga chiqarishib, el yurtimiz dasturxoniga yetkazib berishadi. Albatta, buni o'zini mashaqqati bor. Buni yetishib, chiroyli mehr bir qarasangiz, sizga chiroyli hosil beradi. Bu oddiy mehnatkash o'zbek ayolining samimiy fikrlari. Hududda hikoya topa singari mehnat ortidan qadr topayotgan ayollar juda ko'p. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan oilalarning daromadini oshirish, karantin paytida ayollar bandligini ta'minlash borasida tizimli chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Eng asosiy masalalar bu kambag'allikdan chiqib ketish va pandemiya davrida, karantindan keyingi davrda ham oila daromadini ko'paytirish. Biz shuni tushundikki, mahalladagi to'q oilalar, o'zini o'zi eplaydigan oilalar bu albatta mahallaning boshqa ehtiyojmand oilalariga ham tirgak bo'la olish imkoniyatiga ega. Xulosalarimiz bor. Demak, biz pandemiyadan keyingi davrda oila daromadini ko'paytirish, sog'lom turmush tarziga rioya qilish va qadriyatlarimizni tiklash kabi muhim masalalarni saqlab qolishda, uni mustahkamlashda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligining barcha xodimlari, shu jumladan rahbarlari va men vazir o'rinbosari sifatida bu masalalarda barcha ishlarni bajarishimiz va barcha choralarni ko'rishimiz kerak. Munavvar Obidjonova karantin qoidalariga amal qilgan holda o'z faoliyatini davom ettirayotgan tadbirkor ayollardan biri. O'zi qiziqqan ishiga kichik sarmoya tikkan ayol, hozirda ayollar tadbirkorligi borasida berilgan imtiyozlar sabab kichik sex tashkil qilishga muvaffaq bo'ldi. U 13 nafar qo'shni ayollarni ham ish bilan band qildi. Orzularimni ro'yobga chiqib, mashinalarimni sonog'ini ko'paytirishga, mana bittadan ikkita, ikkitadan 6 ta, xudoga shukr, mana 10 ta mashina qildim. 13 ta odamni ish bilan ta'minlab, oilasiga ozgina bo'lsa ham yordamim tegganidan xursandman. Yana kengaytirgim keladi. Xudo xolasa, orzularimga erishsam, bundan ham katta-katta fabrika ochishga intilaman. Qaratilayotgan e'tibor, berilayotgan imkoniyatlardan ruhlangan tadbirkor bu bilan cheklanmoqchi emas. Yaqin kelajakda o'z faoliyatini kengaytirish niyatida. Bu yana yangi ish o'rinlari tashkil etiladi deganidir. Bizi mana shu Xiyobon mahallasida, Xushbaxt ko'chasida istiqomat qilamiz. Shu ayollar hammamiz qo'shnilarimiz. Oldin uyda o'tirardik. Uy bekasi edik. Keyin shu qo'shnimiz shunaqa ish tashkil qilmoqchiman dedilar, sex ochmoqchiman dedilar. Chiqib ishlanglar xohlasanglar dedilar. Keyin chiqdik, ish o'rgandik, ish o'rgatdilar. Hozir mana maoshlarimiz ham yaxshi, uyimizga yaqin. Uydan xabar olib turamiz. Bir oy oldin Toshkent viloyatida o'tkazilgan aksiya doirasida boquvchisini yo'qotgan 4 nafar farzandi bilan qolgan Hurriyat Yo'ldoshovaga qoramol berilgan edi. Hozirda sigir bolalab kuniga 10-12 litrgacha sut berayapti. Shu orqali oilaning bir kunlik daromadi 50-60 ming so'mga ko'tarildi. Bu kabi misollarni ko'plab keltirish mumkin. Eng muhimi yurtdoshlarimiz berilayotgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib, o'z turmush sharoitlarini yaxshilash, daromadlarini oshirishga erishmoqdalar. Bu yo'nalishdagi ishlar esa davom etadi.